2018-yilning 20-iyul kuni Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani Abdulla Qodiriy ko'chasi bo'ylab Mustaqillik ko'chasi tomonidan Mahatma Gandi ko'chasi tomoniga haydovchi 1995-yil tug'ilgan Erkaliyev Ulug'bek Omonjon o'g'li o'zining boshqaruvidagi Mercedes-Benz rusumli davlat raqami 01X803NA bo'lgan avtomobilni boshqarib kelayotganida Abdulla Qodiriy va Mahatma Gandi ko'chalar kesishgan chorrahadagi tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyida haydovchiga nisbatan chapdan o'ngga qarab yo'lni kesib o'tayotgan piyoda 1993-yil tug'ilgan Jamolxon va Farangiz xonim Fahriddin qizini avtomobilning oldi chap qismi bilan urib yuborgan. Kattalarga hayronman. Meni tushunmaydi deb doim yolg'on gapirishadi. Birinchi kun yo nima bo'lganini bilgandim. Men bo'lmasam nima qilishardi? Hayronman. Oyijon, ochki taqyapman. Doktorlar aytishdi. Hadib yig'lamagin deyishdi. Bo'lmasa ko'zim ko'r bo'lib qolar ekan. İyul, Cuma kuni, kechki payt soat 8'da parkga bordik. Men, Farangiz, yana 3-4 og'imiz, ya'ni 5 kishi edik. 5 kishi parkga bordik, u yoqdan chiqdik. Ovqatlanish uchun pishqotdan, ya'ni piyodalar yo'lakchasidan o'tmoqchi bo'ldik. Birinchisidan o'tdik. Ya'ni mana ko'rib turibsiz, mana mashinalar turibdi. U tarafdan ham mashinalar turibdi, ya'ni qarama-qarshi. Chap taraf bizani qo'yib yubordi. Bizdan 5 kishidan tashqari yana boshqa odamlar bor edi. Kalaskada, ya'ni bolachalar bilan ota-onalar bor edi. Abdulla Qodiriy tomonidan Shimoliy vokzal tomonga qarab kelayotganimda, o'sha o'rta palatsada bo'lganman. Uje mashina to'xtab turganini men payqamadim. Farangiz bilan yana bitta o'rtog'im azgina oldinroqda, biz 3 kishi orqaroqda, azgina hammamiz ishonch bilan o'tyapmiz yo'ldan, chunki mashinalar to'xtab turibdi. Yo'lda sizga nisbatan qaysi tomondan harakatlandi? O'ndan chapgami, chapdan o'ngami? Chap tomondan kelayotgandi. Ko'rganim odam kelayotgan edi. Men ko'zim tushgan 4 ta qiz bor edi. Ular qanaqa o'tishayotgandi 4 ta qiz? Birma-ketdan o'tishayotgandi. Men o'nga ketma-ketlikda 3 tasi orqaga qaytganini nima qildim? Bittasi o'sha men rul olib qochgan tomonimga o'sha chap tomon krilo yon qismi bilan mashinam urdim. O'nga qaraganim bilaman. Ovoz eshitildi. Baqir bo'ldi. Maligini tushunmay qoldim. Chapga qarasam, tepada Farangiz uchayotgan ko'rdim. Uni Farangizligini bilmadim. Qaysi qiz ekan dedim. Uzoqqa uchdi. Tap yotdi. Odam hamma, даже mashinada o'tirganlar yugurib tushishdi. Hammamiz boshiga bordik. Shunday yotdi. Qon deb boshidan shunaqa qon oqdi. Pulsini ushladim. Birinchi o'rinda. Pulsi urvadi qo'lidan ham, bo'ynidan ham. Pulsi bor deyishdi, skoriy deyishdi. Skoriyga qildik. Omadi, keyin bitta urus bolani gapi quloqimdan ketmaydi. Devushka umirayt DTP dedi. Я не знаю, кто она dedi. Ya'ni skoriy ushib payt adresni so'rasa kelsin. Uni danilarni so'rab oldi, lekin tushunaman skoriyni vazifasi, lekin o'sha 2 minut bizga kerak. Shu 1 minutda balkim qutqarib qolamiz. Odamlardan yordam so'radim, olib chiqdik. Sirasi 16 ga haydadim. 16 qabul qilmaymiz dedi. Срочный keyin TTZ ga ular jo'natishdi. Yana TTZ ga qaytdim. O'zim mashinamda keyin TTZ dan travmatologiya ga qaytarishdi. Og'ir travmatologiyaga olib kirdi. Qaysi kasalxonaga bordi? Tashmi, anaqa travmatologiya, eski tashmi travmatologiya. 16 ga bordi. Yo'q. Chunki biz yo'lda o'zi qilyotdik-ku. 16 ga bormadik, chunki 16 yopiq ekan. Yaxshiyam telefon endi yaxshiyam deb bo'lmaydi, buni baribir qutqara olmadik, prosta bizga vaqt kerak. Hozir mana qarang, sizlar oldin 16 ga bordi. Yo'q. Keyin TTZ ga bordi. Yo'q. Undan keyin travmatologiya. Yo'q. Bizda travmatologiya. Yo'lda telefon qildik, bizda o'sha zvonoklarni yozuvlar ham bor. Ko'rib turibmiz uni ahvoli juda og'irligini. Men yana ham jarohat boshidan olingan, juda ko'p qon yo'qotgan va vaqtni yo'qotmaslik uchun men o'zim yana yo'lda yana tez tibbiy yordamga telefon qildimda.
16 balnisiga olib boramiz, to'g'ri qilamizmi? Juda ham uzoq, lekin biz uchun eng yaqinni ayta olasizmi deganimda, ular aytishdiki, 16 o'sha kasalxona bugun moykaga yopiq. Boshqa kasalxonaga olib boringlar deyishdi. Qaysi biri deganimda, hozir men so'rab ko'raychi deb vaqt ketyapti-da. Tushuntirib turibman, shu og'ir ahvolda o'z mashinaga ortganmiz, boshidan juda ko'p qon ketgan, hammasini tushuntirib turganimda ham bilmadim, endi bu sovuq qolaymi yo ish jarayoni shunaqa, ularda shunaqa sekinmi? Nu vaqt yetib, menga aytishyaptiki, o'sha TTZdagi RKB degan balnitsaga, TTZ RKBga deyshapti. Men aytaman, biz Hamid Olimjondanmiz, TTZ RKB juda ham uzoq. Yo'qotib qo'ymaylik o'rtog'imizni desam, keyin yo'q, eng yaqini shu deyshapti. O'zimizcha nima qilamiz? Shu eski tashmay masalan eng yaqinida shu atrofga. Natijada piyoda og'ir darajadagi tan jarohati olib, haydovchi yordamida kasalxonaga olib borilganda, piyoda Jamolxonova Farangiz xonim vafot etgan. Avvalambor men Farangizni ota-onasiga, Fatimaga o'zim chuqur ta'ziyamni hamdardligimni bildiraman. Bandalik Xudo sabr bersin. Albatta bu fojia. Onasini 30 yildan beri tanisam, filmlarimda chiqarsam, Farangizni 6 yoshligida o'ynatgan bo'lsam filmda. Hammani esdan qolgan oyijon filmida. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar bo'limi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan haydovchi Erkaliyev Ulug'bek Omonjonovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov davomida aytishdi, chap tomonimda mashina to'xtab turgani aytishdi, lekin men u paytda payqamadim chap tomonimda, o'ng tomonda mashina borligini. Sizning avtomobilingizda harakat tezligingiz necha bo'lgan? 65-70 tezlikda kelganman. 7-8 metr qolganda ko'rdim palasaga. Qaysi palasaga? Nima? Piyodalar o'tish joyiga. Chunki ogohlantiruvchi belgi yo'q edi. Men qaysi ogohlantiruvchi belgiga nazorat qildim? Yo'da 50 metr, 100 metr oldin ogohlantiruvchi belgi, piyodalar o'tish belgisi yo'q edi. Keyin most tagidan sразу chiqish bo'lganligi uchun ko'rinish nima emas edi. Uzoqdan payqash qiyin edi. Most tagdan pastlardan tepaga chiqish bo'lgani uchun. Shuncha mashina turibdi, shuncha odam o'tyapti. Men shuni tushunmayman, nimaga to'xtamaysan? Svetofor ham bo'lmagan. Nasibshinga. O'sha kuni, ya'ni 2018-yilning 20-iyul kuni Asvishenie, ya'ni shahar elektr chiroqlari yoritilmaganligini o'zini ko'rsatmalarda ko'rsatib o'tib ketgan. Chiroqlar ishlamadi, yonmadi. Shunaqa bo'lmadi-ku. Shunaqa bo'lgan. Yorug' aytmaman-ku, bolachalar. Chiroqlar yonganmi? Ha, hamma chiroqlar yongan. A biz shunchalik opajon ishonch bilan o'tvatdik, ishonch bilan mashina to'xtab turganini bilib. Bilasiz, biz yugurmadik yoki biz turmadik, biz yurdik. Ya'ni bilib mashinalar to'xtab turgan. Hatto to'g'rimizda mana bu yo'lni ko'ryapsizmi? Dashi bu yoqda turibdi mashina. Bu yoqda mashina turibdi, u yoqda turibdi, orqada turibdi. Nimaga ishonmaysiz? Ishonib o'tasiz-ku. Yo'q joydan shunaqa keldi, shunaqa tezlik. Mana shunaqasiga uchdi-da. Mashina uchyapti, Farangiz uchyapti bunda. Farzand dog'ida kuyib ado bo'lgan onalar, suyanchiqdan bevaqt judo bo'lgan otalar faryodini, ularning bitmas tuganmas qalb istiroblarini nima bilan o'lchaymiz? Kimlarningdir e'tiborsizligi, o'ziga ortiqcha ishonishi, o'rnatilgan tartib qoidalarini pisand qilmasligi oqibatida bir umrga nogironlik to'shagiga mixlanganlarning aybi nimada? Nima uchun ular boshqalar kabi o'ynab kulmasliklari, xursandchilik qilmasliklari kerak? Kim ularni shu qo'yga solyapti? Bu yaqinlarning ahvolini o'ylamaydimi bular? Bular ko'chada ko'rib qolsa, bunda qarab, mana shu qizimni o'ldirgan, yo o'g'limni o'ldirgan deb nahot ular sinadi-yu. Ruhiy sinadi. Men
30 yıllık haligi haydovchilik tajribam bor. Mashinada yuraman. Lekin 60 ta oshirmaganman, chunki bilaman nimaga olib kelish. Kechqurunlar qarang, ayniqsa yoshlar, o'pkayu 100, 120 nechta odammi bu yostig'ini quritdi. Ya'ni haydovchi o'zining ko'rsatmalarida ko'rsatib o'tganidek, piyoda Jamolxonov Farangiz xonimga 7-8 metr qolganida piyoda unga nisbatan chapdan o'ngga yugurib qolganligini, shunda u avtomobilni tonus tepkisini bosib, rul boshqaruvini o'ng tomonga burganligini, ammo u avtomobilni to'xtata olmay, piyodani urib yuborganligini ko'rsatib o'tgan. Guvohlar, ya'ni piyoda Farangiz xonimni dugonalari ham haydovchi hech qanday avtomobilni tonus tepkisini bosmay rul boshqaruvini o'ng tomonga burmay, piyodani urib yuborganligini ko'rsatib o'tishgan. Nimagadir chalg'igan. Balki telefongadir. O'zi nima ayta olmayman, gumon yomon narsa, lekin tormoz bosganida ham zarb unchalik qattiq bo'lmasdi. Va tormoz izlari tushgan bo'lardi yerga. Tormoz izlari ham yo'q edi. Keyin ham kelib biz necha marta keldik, mana tergovchi xodimlar bilan tormoz izlari yo'q edi. Tormoz umuman bosilmadi. Juda ham o'sha qanaqa katta tezlikda kelayotgan bo'lsa, o'sha katta tezlikda urildi. Haydovchi aytib o'tdiki, chiroqlar o'chgan edi. Aynan yo'l harakati qoidalari buzilgan vaqtda Abdulla Qodiriy ko'chasida chiroqlar, ya'ni shahar elektr chiroqlari yoqilgan holatda bo'lgan. Demak, joyda haydovchi yolg'on ko'rsatdi. Yolg'on ko'rsatma berib ketdi. Hozirda mazkur jinoyat ishi bo'yicha tegishli ekspertizalar tayinlangan. Ekspertiza xulosalarini olingach, haydovchiga nisbatan haqqoniy baho berilib, jinoyat ishi bo'yicha qonuniy qaror qabul qilingandan so'ng, jinoyatchini tegishli sudlov organiga yuborish masalasi ko'rib chiqiladi. Tushunaman, addiylab qilmagan, boshqa qilmagan, Farangiz qaytib kelmaydi, lekin ehtiyot bo'lish kerak-ku. Ko'rib turibdimi, mashina to'xtab turib, ko'rib turibdimi, bolalar o'tib, to'xtasana. Sen nimaga to'xtamaysan? Sen nimaga uchini bosishing kerak? Sababchi bo'lishing kerak-da. Afsus bilan aytamizki, har birimiz ham sodir etayotgan xatti-harakatimizning asl sabablarini o'zimizdan izlamaymiz. Yo'l qo'ygan qoidabuzarligimiz uchun bizni jarimaga tortgan yo'l patrul xizmati xodimidan achchiqlanamiz. Jarima miqdorining yuqoriligidan bir-birimizga shikoyat qilamiz-u, lekin shunday vaziyatga o'zimiz zamin yaratayotganimiz, bizga qonuniy chora ko'rayotganlar esa sodir etilishi mumkin bo'lgan holatlarning oldini olish harakatida ekanliklarini tan olishni istamaymiz. So'nggi pushaymon esa vaqtni ortga qaytarishga, bevaqt hayotdan ko'z yumganlarga jon ato etishga imkon bermaydi. Dadamni, buvimni sog'indim. Uyimga ketaman. Men qiynalib qolishgandir. Farangiz e'tiborli qiz dedi. Juda ham aqlli edi. Bilasiz, hech kim xafa qilmasdi u. O'zini uni mashina urganini o'zi bilmay qoldi. O'zi sezmay qoldi ketib qolganini. Skoriga qutqarib qoling desam, miyasidan o'lgan qattiq udardan ishdi. Lekin bu yerda qon juda ko'p qon yo'q. Hattoki mana qon izi haligacha turibdi. Hech qaysi haydovchi shu mashinasida chiqayotganda birovni hayotiga zomin bo'laman, birovni urib yuboraman deb chiqmaydi. To'g'ri. Lekin bu bola ham shunaqa deb chiqqan deb o'ylamayman. Yosh. Faqat bitta narsani so'rab qolardim men haydovchilardan. Har doim odam o'zini haq hisoblamasdan yo'l harakat qoidalarini hammamizga bekorga o'rgatishmaydi. Bekorga shuncha harakat, shuncha kurash ketmayaptiki, nima dedi, oddiy tilda aytganda pravani sotib olmasdan o'qib olishga nimaga? Chunki juda ham ko'p shunaqa yo'l hodisasi. Bu kabi voqealarni ko'rsatuvimiz orqali namoyish etishdan maqsad bitta, fojialarning oldini olishdir. Bunday holatlar yuzaga kelmasligi mumkin edi. Agarda har bir harakat ishtirokchisi bo'ynidagi mas'uliyatni unutmay, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilsa, o'zaro hurmatni unutib qo'ymasa, shuning o'zi yetarli. Fojialarga sababchi bo'lib qolmang. Sizning va boshqa yurtdoshlarimizning hayoti biz uchun qadrli. Barchamizning yo'llarimiz bexatar bo'lsin.